Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxondan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'q aymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Ko'mir qani buni? Pishibdi. Mana uyga. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana, mana, yaxtak suv, mana, oling. Ye, rahmat. Maykan, hech yuvaman. Ha, ya? Aya, nima kerak bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'yna.